Assalomu alaykum, qadrli YouTube kanal kuzatuvchilarimiz. Mana shu grill apparatlarni ko'rib turibsizlar. Bu joyda terib qo'yganlarimiz eng original, eng full versiyadagi original grill apparatlarimiz. Bular haqida hozir batafsil sizga video davomida ma'lumot berib o'tamiz. Mana bu ko'rib turganinglar золотой grill apparatlarimiz, o'zimiz ishlab chiqaradigan, sifatlari eng mustahkam qilinadigan, qalin нержавейка dan ishlanadigan, qalin нержавейка dan yasaladigan, tentlari Turkiyaniki, opoklari нержавейка opok qo'yiladigan, termostatlari gradusi, ya'ni 50 gradusdan 300 gradusgacha qizdirib beradigan original золотой grillarimiz bo'ladi. Полный нержавейка dan yasalib, ustilariga qalin оцинковка lar qoplanib, стекловата larda originali qo'yilib, haqiqiy заводской bilan birda bir qilib ishlab chiqarilgan grill apparatlarimiz. Buni yonidagi shundan salgina va arzonroq varianti bo'lgan. Buni ham sifatlari juda ham mustahkam, original tent, original motorcha qo'yiladigan, заводской bilan bir xilda yig'iladigan. Xo'p, apoklari temir apok bo'lgani bilan qalin нержавейка dan yasaladigan original grill apparatlarimiz, заводской grillar bilan birma-bir yasalgan. Buni hozir sizga yana arzon variantini ham ko'rsatib o'taman. Ichkarida arzon variantlari ham bor. Xo'p, narxlarga keladigan bo'lsak, xo'p, mana bu grilllarimizni hozirgi kunda shu vaqtgacha 4 million 300 shu atrofda sotib kelyapmiz, lekin hozirgi kunda do'kondan kelib olib ketsanglar, оптом narxlari 3 million 800 ming so'm. O'zbekiston bo'yicha доставка si любой joyga 4 million 100 ming so'm. Yaqin shahar markazlari bo'ladigan bo'lsa, 4 million so'm atrofida qilib beryapmiz. Золотой grilllarimizni do'kondan kelib olib ketsangiz, 4 million 300 ming so'm, доставка lari bilan 4,5 million so'mga qo'lingizga yetib boradigan qilib qilib beramiz. Farqlarini hozir sizga ko'rsatib beraman video davomida. Videomizga bir dona layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Mana bu grill apparatimizdan boshlaymiz. Mana bu grill apparatimiz oddiy datchiklardan iborat. Mana bu 3 ta datchigi 3 ta tend vazifasini bajaradi. To'rtinchi datchigi ichidagi chiroqni, motorchani qo'shib beradigan. Oxirgisi gazga, ham gazga, ham tokda ishlaydigan original grill apparatimiz. Ko'rib turganingizdek, mustahkam original нержавейка sixlardan iborat. Apoklari ham yonadi, ham gazga, ham tokka ishlaydi. Tentlari Turkiyani tentlari, kelib bemalol ko'rib, qarab, tekshirib olishingiz mumkin. Xo'p, mana shu 4 million 100 ming, ya'ni do'kondan kelib olib kelsangiz 3 million 800 ming yoki 4 million 100 minglik varianti mana shu grill apparatimiz. Bu grill apparatimizni farqlariga keladigan bo'lsak, золотой grillimiz. Buni ishlab chiqaryapmiz заводской bilan bir xil. Buni ham tentlari Turkiyaniki, motorchalari original motorcha. Xo'p, tagidagi apoklarini ko'rishingiz mumkin. Нержавейка dan yasalgan. Sifatlari juda ham mustahkam. Tillarang grilldan. И buni farqi gradusni. Xo'p, buni farqini qarang. Oddiy mana bitta buraysiz, buni farqi mana 50 gradusdan 300 gradusgacha bemalol qo'yib pishira olasiz. Bu esa включатель, свет niki, motorchaniki, tagidagi gazniki. Tendiki mana bunaqa joydan boshqariladi. Tillarang bo'ladi. Нержавейка sini mana bu joylarni shilib tashlasanglar, bu sariq tillarangda yaltirab turadigan original grillarimiz. Xo'p, endi arzon grilllarimizni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Videomizga bir dona layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib ketinglar. Grillar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor.